Qo'shgan kesaveramiz. Assalomu alaykum ahli musulmon, ahli qarindoshlar. Mana Ulug'bek bilan 3 kilo banandan spor o'ynadik. Bitta korobka mana eshitdinglar. Eshak qilganmisan oldin desam, yo'q dedi. Mana men ushlab berib turibman eshakni. Mana Ulug'bek eshakni mixlayapti. Bir korobka banan ketdi endi. Bu yetmayapti eshak tepasiga. Eshak qilganmiz, qilmaganmisiz? Eshakmi? Ha. Eshak qanaqa eshak deb aytmadi. Siz endi nadim endi uka, hozir nima deyapsiz? Qilmaganman deyapsiz. Jamol mol nima bo'ladi? Ruschasiga, ruschasiga nima? Ruscha emas, siz bilan biz o'zbekmiz uka. Siz bilan biz o'zbekmiz. Nechasiga nima? Nimaga? Nima ey, gapni boshqa yoqqa burmaylik. Nima mana? Nechasiga nima bo'ladi? Lesa ekan. Ruschasiga lesa bo'ladi. Qani? Xullas, kommentariyada yozib